Assalomu alaykum do'stlar, mana bugundan boshlab biz haqiqiy real proyektimizga kirdik. Ya'ni bugun biz o'tgan safar tanishtirib o'tgandik, ya'ni food dashboardimizni React yordamida amalga oshiramiz. Birinchi o'rinda men tayyorgina sizlarga vaqtlaringni olmaslik uchun, xo'p, food dashboard degan o'zimni GitHub'imda, mana GitHub'imga kiradigan bo'lsak, o'zimni GitHub'imda, xo'p, food dashboardimizni tayyorlab oldik. Ya'ni mana food dashboardimiz qanaqadir sizlarda muammo chiqadigan bo'lsa, ya'ni yozayotgan kodlaringda yoki men yozgan kodni ko'chirganlaringda qanaqadir muammo chiqadigan bo'lsa, men GitHub'imga kirib bemalol ko'rishlaring mumkin. Ya'ni GitHub yordamida qanaqadir errorni oldini olishlaring mumkin. Hop, undan so'ng men NPX Create React App orqali tayyorgina React'imizni ustanovga qo'ya oldim. Sababi bu internetimiz tezligiga bog'liq, ya'ni birinchi hamma narsani install qilib olish uchun men bunu videoyu yazıp oturmadım. Tayyorgina o'rnatib oldum. Shunda menda nimalar hosil bo'ldi? Xo'p, ozgina tozalab ishlarini olib bordik. Ya'ni mana bu joyda keraksiz kodlar bor edi. Buni ham olib tashladik. Hamda abjesimizga misol uchun IT time kanaliga xush kelibsiz degan yozuvni yozib qo'ydik. Hamda men mana bu joydan xo'p npm start buyrug'ini bosamiz. NPM start buyrug'ini bosadigan bo'lsak, bizda nimalar hosil bo'lganini ko'ramiz. Xo'p. Ha. Hozir ozgina zagruzka bo'lib, ya'ni birinchi marta ochilishi, mana iTime kanaliga xush kelibsiz degan yozuv hosil bo'ldi. Endi undan keyin biz proyektimizga o'tamiz. Proyektimizda nima muammolarimiz bor? Birinchi o'rinda components degan bo'limni ochib oldim. Components degan bo'limni ochasizlar, unda biz proyektimizni xuddi shu holat bo'ladigan bo'lsa, bo'laklarga bo'lib olishimiz kerak, ya'ni komponentlarga. Bu yerda bizga nima kerak? Bu yerda bizda komponentlarga bo'lishimiz sababi React'ning o'zi qulaylik tomoni komponentga bo'lib olamiz. Ya'ni mana birinchi o'rinda biz bugun sidebar'ni tayyorlab olamiz. Sidebar'ni tayyorlashda mana shu rasmni ko'chirib olamiz. Ya'ni rasmimizni hop export qilamiz PNG holatida yoki SVG holatida qilsak anchagina qulay. SVG holatida qildik. Yoki ha yana bittagina usul bor. Sizlarga ham ancha qulay bo'ladi. Mana shuni tanladik. Misol uchun buni preview qilib ko'radigan bo'lsak shu narsa ekan. Lekin bizga bu emas mana. Bizga options kerak edi mana. Xo'p, orqa fon, logo mana. Previewda mana shu orqali qildik. Endi shuni SVG orqali mana bu joyda copy as SVG qilib, xo'p, SVG oh my god degan sayt bor edi. Ya'ni mana bu sayt nima vazifa bajaradi? Bu saytga kirib ko'radigan bo'lsak, mana bizni, hop, SVG'mizni tayyor kodini qilib beradi, kodini olib beradi yoki qisqartirib beradi desak ham bo'ladi, ya'ni o'lchamini. Bular bizga kerak emas. Endi mana bu joydan kopya qilib, hop, components'ni ichida yoki source'ni ichida bizda turli xil papkalar hosil bo'lishi mumkin. Hop, assets degan yana assets bor, yana kompaniya assets ichiga ham tashlab qo'yishimiz mumkin. Biz yozayotgan hozirgi SVG'larimiz bu yerda assets ichida image degan papka bor. Rasmlarimiz shu yerga tushadi. Yoki yana qanday papkalarimiz bor? Pages bor, components bor. Shu joyga tushadigan qilib qo'yaylik, ya'ni imijimiz ichiga biz hozirgi nomi nima edi? Hop. Ha, logo edi ya. Logo .gsx deb, ya'ni buni komponent holatida ko'chirib olamiz. Shuning uchun buni nomini ozgina o'ylaganda boshqacharoq qilishgan. Buni hozir yana nomini o'ylab ko'raman. Nomi nima edi? Mana bu hammasi turadigan. Ko'rib oldim. Nima qayerga bo'lishini, ya'ni hozir men anchadan beri ya'ni SVG degan JSX aynan bu holatda emas, boshqacha holat ishlatardim, lekin mana shu yo'l ancha bizga to'g'ri. Ya'ni JSX holatda qilganimiz image emas. Biz mana komponentlarimizning ichida biz hop libs svgs deya bitta papka ochib olsak bo'ladi. Svgs hop svgs deyam hozir biz fayl ko'rinishiga o'tkazib qo'ydik. Svgs ya'ni svglarimiz joylashadigan joy. Endi mana shu joyimizga biz nima qilamiz? SVG'ga birinchi o'rinda hozirgi logoyimizni ochamiz. Logo.jsx. Ya'ni biz hozirgi har bir komponent qilib olamiz. Buni nima uchunligini ko'rib olishimiz mumkin keyinchalik. Konstanta logo. Hop. Biz tayyor komponent. Hop, callback funksiyasini ishlatamiz.
Bolet durun. Hamnas joyga biz tayyor olib keldik. Export default. Logo. Endi logoyimizni olib keldik. Ya'ni tayyorgina mana shu yerga. Ha, mana shu yerda API ni JSX qilib qo'yadigan bo'lsak, bizga ancha qulayliklar keltiradi. API JSX. Logoni ham olib kelib oldik. Bu nima uchunligini, misol uchun mana shu yerga logoni chaqirib ko'raylik. Logo. Mana logo komponentini chaqirib ko'rdik. Biz brauzerimizga o'tadigan bo'lsak, mana logoyimiz keldi. Ya'ni komponent ko'rinishida kelyapti. Endi undan so'ng mana bu uyimizni rasman olib kelib ko'ramiz. Xo'p, buni yana o'tib, buni ham ko'paya qilamiz hamda SVG Jacker Child degan saytimiz bor. Shu saytga tashlaymiz. Tashladik. Xo'p, mana oq ko'rinishda turibdi. Shunga bizga uncha bilinmayapti. Buni Home deb nomlaymiz mana bu SVG ga o'tib. Home.jsx konstanta home return hamda shu joyiga biz SVG kodimizni tashlaymiz hamda export default orqali home'ni yozamiz. Home'imiz ham shu yerda turib turaversin, keyin hammasini olib kelib olgandan so'ng hop, qolganlari ham shart emas. Asosiy narsalarimizni olib kelib oldik. Endi bizda qiladigan ishlarimizdan biri komponentni ichida sidebar degan bir komponent ochib olamiz. Sidebar.jsx degan bo'lsak, hamma yog'imiz shu yerga keladi. Konstanta sidebar. Hop, return. Mana shu joyga, hop. Mana bu narsalarni bilasizlar, ya'ni bu o'zimizni fragment deyiladi. Ya'ni bu yerga hozircha sidebar deb yozib qo'ydim. Hamda buni export default sidebar deb nomladik. Buni ishlab ishlamayotganliklarini bilish uchun mana bu logoyimizga biz sidebarimizni chaqirib olaylik. Sidebarimiz ishlayotgani uchun sidebar degan so'z. Endi sidebarimizdan so'ng bu yerda ayrim bir nimadir hozir biz bitta narsa hosil qilamiz, ya'ni sidebar hamda main degan ikkita biz divga bo'lib olamiz. Main deb nomlab turaylik shuni. Ya'ni bu yoqqa asosiy narsalar yoziladi. Asosiy, ya'ni bir tomonimiz sidebar, ya'ni bir tomonimiz main, ya'ni bu tomonimiz sidebar deb nomladik komponentni. Bu yoqlarni esa main, ya'ni asosiy joylarimiz deb nomladik. Endi bizda mana bu hop logo ham hozir shart emas. Bizda yana nimalar qolib ketdi? Hop, rasm keldi. Yana bu logolarimiz keldi. Hop, mana buni ham olib kelib qo'yaylik. Ya'ni logoutni hech yo'q olib kelib qo'yaylik. Bu yoqqa olib kelib qo'ygandan so'ng logoutimizni ham kerak bo'ladi. Logout .jsx konstanta logout return hop kodimizni tashladik hamda bu yerda ham export default logout hop bizga asosiy narsalarimiz kep bo'ldi. Endi yana bizda ayrim muammolarimiz bor. Muammo emas. Hop. Mana bu tomonni sidebar qismimizda bizda hop tepada bu hamda bu yerda ikonkalarimiz hamda eng pastda ikonkalarimiz ekan. Hop, buni HTML'imizda qanday struktura orqali tushsak bo'ladi? HTML'imizda ozgina biz o'ylashimiz kerak nima qilishimizni. 9400. Mana shu joyda biz endi HTML'imizda ozgina struktura o'ylaymiz. Ya'ni bu yerda hop bu joylar kerak yo'q. Home'dan ham chiqib ketdik. Sidebar, hop hammasidan chiqib ketdik. Endi sidebar qismini tayyorlab olamiz. Sidebarda nimalar bor? Biz sidebarimizga birinchi o'rinda tepada logo qismi bor edi. Buniga ham bir class berib yuboraylik. Class name hop sidebar. Bu yerda bizda hop React Rotordom'da link degan tugmamiz bor. Ya'ni biz HTML'dagi an o'rniga link degan narsa yozuv chiqqan. Hozircha buni hop
linkimiz shundoq turib turaversin yoki yo'q, aholida ko'rib tursin. Keyinchalik uni link holatiga o'tkazamiz. Hozircha bunga class qo'yib turamiz. Class nomini hop, logo deb nom berib turaylik. Ya'ni bu yerga hozir biz logoyimizni joylashtiramiz-ku. Bundan so'ng bizda logo bor edi. Lekin bu hozir top demadi, sabab bizda logoni tepada yopib qo'ygandik. Bizda Visual Studio Code ishlatayotganimiz sababi bu yerda bitta Visual Studio Code'ni qulayligi bor. Ya'ni mana bu tepada mana shu narsalar ochiq bo'ladigan bo'lsa, mana bu logoni qidirtirsak, o'zi tayyorgan topib beradi. Kimdir bilmasa, mana shu juda ham yaxshi narsa. Hop mana, ya'ni tepada logo. Mana logo. Logo deb yozdik, mana bu oldu. Endi, ya'ni logoni rasmi keldi. Bundan so'ng biz ko'radigan narsalardan endi yo'llarga ochib olamiz. Ya'ni mana bu joyimiz yo'l. Ya'ni sidebar listlarimizga ochib olamiz. Sidebar list. Hop, undan keyin li.sidebar item. Undan so'ng hammasi o'zi link degan React Router domda bo'ladi, lekin biz hozircha A deb turamiz. Keyin o'zgartirib qo'yamiz, muammosi yo'q. Bu yerda biz yozadigan narsalarimiz, bu yerda nimalar bor edi o'zi? Bu ikonka, ikonkani nima yopib ketsak bo'lar ekan? Hop. Spine'ga olib ketishimiz kerak. Sabab bu yerda hozir mana buni tashqarisida yana bitta mana bu oynacha bor. Hamda buni ham bu yog'ida mana bu bitta chiziqchamiz bor. Mana ko'rib turganlaringdek, xo'p, yaqinlashtirib ko'raman. Mana bu joyda mana qayrilgan joyini biz yasashlarimiz kerak. Hali yasashimiz kerak. Shuning uchun spine kerak bo'ladi. Hamda mana bu atrofi, mana bu uy bo'ladigan bo'lsa, uy atrofida bitta span tashqarisida yana narsa bor. Xuddi shuning uchun spanga olib ketamiz hozircha. Hop, bu joyda span tegini bemalol ishlatishimiz mumkin, muammosi yo'q. Spanimizni endi bunga nima deb yozsak bo'ladi? Bu joyga endi hozirgi ikonkalarimizni olib kelib qo'yamiz. Hop, logo o'rniga home nop deb qo'yib turamiz. Mana endi home. Homeimizni olib keldik, bu bo'ldi. Hamda mana shundan ko'pik qilib qo'yaveramiz. Nechta ekan bizda? 1 2 3 4 5 6'da. Hamda oxirgi logoutimiz 7'da ekan. Biz 6'da, 2, 3, 4, 5, 6'da. Hamda oxirida yo'ldan so'ng button qilib, button ichida hop, sidebar button. Sidebar buttonimizga yozamiz. Hop, mana bu logout buttonimizni yozib qo'yishimiz kerak. Logout. Logout buttonimiz chiqish uchun ham JSX zoniga logout chaqirib qo'ydik. Hamda logout deb yozdik. Mana endi bunu ko'ramiz, bu yerda nimalar hosil bo'ldi. Xo'p, bizni reactimiz yangilab yuboramiz. Mana bizda mana bu hammasi oq bo'lganligi uchun adashmasam, shular hozir bizda oqarib qoldi. Endi app CSS'imizga biz kerak narsa yozib olishimiz kerak. Ya'ni doimo bizga kerakli bo'ladigan m0 plus p0 margin 0 box sizing border box hamda yo'l hamda li'larimizga yo'l hamda oyillarimizni yozishimiz kerak. List style nan. Hop. Undan so'ng nima qolib ketdi? Hop, HTML'imizga height 100 vh, 100 foiz. Yana nima qolib ketdi? Hozircha shular. Ya'ni a hamda i'imizga a o'zi yo'q bo'ladi, ya'ni reactimizda lekin declaration'dan qo'yib ketib turaveramiz. Hop, mana bu joyda endi shu tomonda rangini bilib olamiz. Bu tomonda rangi bilmasam qanday rang ekan. Hop. Mana bu shu rang ekan. Ya'ni sidebarimizga shu rangni berib olamiz. Ya'ni sidebar JSX dan keyin sidebar CSS'imizni ham ochamiz. Sidebar CSS. Buni chaqirib olamiz. Bu yoqda import qilib olamiz. Sidebar CSS'imizni yozishimiz uchun nuqta taqsim sidebar nuqta CSS. Endi bu yoqda bemalol sidebar CSS'imizni yozishimiz mumkin. Xo'p, nuqta sidebarimizga berilsin. Mana shu rang, ya'ni background color'ini shu rang berilsin. Qani bizda reactimiz bu yoqqa olib keldik. Mana uylarimiz hosil bo'lib oldi. Endi mana bu narsaga biz bitta muammoimiz bor edi. Hozircha o'tirib turaversin lekin. Xo'p. CSS'imizda background color berdik, hamda vizni ham berib olaylik. Ya'ni ikkalasini hozir sidebarga biz beramiz. Ya'ni chekkasidan biz 105 piksel, ya'ni tavakkal, ya'ni 100 piksel atrofida bo'ladi.
Hamda border radiusini olib kelamiz. Border radiusimiz qancha ekan? Border radius ko'rib turganingizdek 16 piksel ekan. İkide tamamda 16, yani bir tamamda yokluk için border radiusimizni biz beramiz. Hop 0 ga 16 pikseli, hop 16 pikselga 0 pikseli, yani border radiusimizni joylashtirib oldik. Height'imizni 100 VH'ni bilasizlar, yani bedding left, yani bir tamamdan çözülgenlik, bir yoldan sürülgen, lekin bu tamam yapıştırıptı. Çünkü için bir yolda bedding left 12 piksel veriyor bu an. Tevekkül, ya ki 10 piksel, şuna kadar oldu, bir işimiz mümkün. Ham da biz hamasını bitti kator, yani bitti üstünde buluşun. Display flex, hop, justify content center, hop, align item center. Ham da flex direction şart mıyken, biz ki hazırca hop, kanı projektimiz, mana şu holatga geldi. Ayrı muammolarımız var. Bunların yeçimi flex direction column dedik. Gördürgenimizdik. Orada da oku oldu. Bunu hop. Mana bu just align item center'ımızdan adışmasın. Muamma şu yürüden. Hop align item'ımız mı? Mana just ve content'ımız. Yani biz flex direction vergenimiz x oku ile y oku almışıp ola. Hop düşücü öyle. Şimdi mana bunlarımız gibi biz viz, height, hop. Yani nemalar var. Ha, birinci oranında sidebar, hop, linklarımızdı. Sidebar. Ha, mana bu joyda a'larimiz gibi biz klas yozdik, klas yozmamız. Mana shu klas yozib ketsak, biz bitta narsaga hozir yechim qilgan bo'lamiz. Klas. Hop, sidebar link. Hop, undan so'ng mana bu joyda href'imiz. Sidebar linkimizda sidebar link. Gap biz yozishimiz kerak. Hop, sidebar linkimizga paddingimizda 9 piksel. Hamdan so'ng biz yozamiz paddingimizda. Hop, yana bir yerda nima bor? Display inline block berishimiz kerak, sababi bu A display inline block. Hop, bundan so'ng nimalar bor ekan? Ya'ni mana bu linklarimizda mana ko'rib turganingizdek border bor ekan, hamda rangi ham sal boshqacharoq holatda hozircha. Hop, sidebar linkimizga border berdik. Ondan sonra yana nimalari bor ekan bunda hozircha shu. Endi borderdan sonra paddi mana borderimiz chiqdi, ya'ni bir tomoni qayrilgan holatda. Lekin bizda hozir borderdan ham ko'ra mana bu padding orqali ozgina o'ng tomonni surib olishimiz kerak. Padding right'imizni hozircha turib turaversin, lekin bu surib olishimiz kerak. Hozir bu tepa pastlarimizdan ozgina surib olishimiz kerak. Sidebar link ichida mana shuni ikkita ekranga ochib olaylik. Sidebar link. Hop. Sidebar itemlarimizni tepa pastlarimizdan biz joy tashlab olaylik. Sidebar itemlarimizga margin tepa pastda 15 pikselda hamda 0 piksel. Chunki yopishib qo'ygan. 15 piksel juda ham kichkina ekan. Hop, hamda buni o'lchamini ko'raylik. Qancha o'lchamga ega ekan? Mana shu o'lcham. Qancha bu vizga height 56 pikselda. Biz bunu hozircha linkimizga berib turaylik. Vizga 56 piksel. Hop, height'ga 56 piksel. Hop, bu qop-qorong'i holatda turibdi. Mana bunu endi esa o'chirib turamiz, chunki bu aktiv holatda xuddi shunday bo'lish kerak. Hozircha esa hozir ham berganimizdan so'ng mana bu joyda hozir bu o'rtada emas, bu chekaroqda bo'lib qolgan. Xuddi shuni yechimini qilishimiz uchun mana bu sidebar linkimizni spanini o'rtaga keltirib olishimiz kerak. Sidebar linkimizning spaniga biz yozishimiz kerak. Hop. Display flex justify content center, hop, align item center. Hamda hop, mana shu narsani yozib qo'ysak ham hech narsa qilmaydi. Flex direction column. Hop. Hammasi o'rtaga keldi, lekin tepalardan ko'rib turganlaringdek ozgina muammolarimiz bor, ya'ni padding berilmagan. Padding top 10 piksel. Hop, 10 pikselimiz ozgina muammo ekan. 8 piksel. Hop, endi yana nima muammolar? Ha, mana bu joylarimizda ham paddinglarimiz bor ekan. Padding, padding bu yerda ko'rsatmayapti. Ya'ni tepalardan, yon tomonlardan sidebarimizda padding bor. Yani padding left 12 piksel deb qo'yganmiz. Padding 15 pikselda. Endi mana bu tomonimiz tepasi shunchagina ochiq ekan. Bizda bundan ham ozgina kattaroq ekan. Demak, paddingni sal ko'paytirib qo'yaveramiz. Padding 18 piksel beraylik.
holat yaxshi nisbatan endi tepasidan logolardan yana teparoqqa qilib qo'yishimiz mumkin. Sidebar listimizni tepadan joy tashlab olamiz. Sidebar listimizga biz margin top 15 piksel. Hop yetadi bizda hozircha. Endi mana bu rangimizni hozircha bizga kerak yo'q. Endi biz mana tashqaridagi ranglarimizga aktiv degan narsalar beramiz. Hamda mana bu sidebar bitenimizga keladigan bo'lsak, sidebar bitenimizga biz tepadan joy ajratib olamiz. Sidebar bitenimizga margin topimizni 20 piksel. Hop. Margin hop bu hozir juda ham katta ekan. Hamda buni borderiga nam beramiz. Border nam. O background color'ını hozircha transparent, ya'ni otasining rangi bilan bir xil qilib qo'yamiz, ya'ni orqa fon nima? Hamda o margin top, afto degani bormi? Margin bottom qo'yaylik. Ya'ni margin topimiz turdi. Mana asosiy degani bilan bu yoqqa yonma-yon qilib yuboramiz. Hozircha bizga kerak yo'q. Hop, mana bularimizda endi muammolar bor. Ya'ni tepa pastdan biz juda kichkina joy tashlab qo'ydik hozir buni. Hover berganimizda juda bilinadi. Margin itemlarimizga tepa pastdan 25 pikseldan beraylik. Hop, mana yetarlicha joy tashlandi. Endi biz bekorga bularni hop JSX holatida ko'chirmadik, sabab bular ranglarini ham ko'chirib olsak bo'ladi. I uning ichida SVG'larimiz ham bor. Endi mana bu rangga berishimiz mumkin. Qaysi holatda, ya'ni hover bo'lgan holatda xuddi shunga o't deyishimiz mumkin. Hover bo'lganda sidebar linkimizga, sidebar linkimizga biz berishimiz mumkin. Hover bo'lganda mana bu rang. Hop, bu rangni biz qanday nomlasak bo'lar ekan? Hop, primary ekan. Mana bu rangimiz. Background color bu. Hamda sidebar linkimizga biz berishimiz kerak. Hop, transition 03 sekund. Hop, buni berdik. Endi buni hozir ishlatib ko'ramiz. Ya'ni nimalar hosil bo'lgani. Mana bu narsa hosil bo'ldi. Sababi biz mana bu tomondan padding berib olgandik. Xo'p, bizni proyektimizda ham xuddi shu. Ha, biz bitta narsani noto'g'ri qilib qo'yibmiz. Ya'ni mana bu border berishda ikkitasini boshqacha qilib qo'yibmiz. Men tashqarisidagiga berishni o'rniga. Qani qaysinga berib qo'yibmiz? Sidebar linkka berib qo'ygan ekanmiz. Mana shu narsa bunga berib. Mana link. Uni tashqarisidagi spanga berar ekanmiz bundan oldingini hozir buni. O bunu şuna kop gelemez. Bu az kereyi buladı. Hop sidebar link içindeki spanımız ge. Taş karısı da vergen buranın. Hop. Borderlarımız bir olduk. Şimdi. Bana bu yazılarımız diye. Özgür adıyan renklerimiz özgür adıyan kaçımız gerek. Fakat bu ne oldu? Hop. Bu da prosta hazır. A halatta oluyor yani için. Bunu reaktör oturduğumu yiyem. Alışımız gerek. Şu holatga keldi. Endi buni nima qilsak bo'ladi? Ya'ni hozir bu orqasini yasab olishni ozgina o'ylashimiz kerak, chunki bu tomonda ham bunday yozuvlarimiz bor ekan mana. Xo'p, nima qilib yechim qilsak bo'ladi? Hamda mana buni aktiv holatida, ya'ni biz hozir ko'radigan now link, xo'p, nested linklarimiz orqali mana bu a'larimizni to'g'irlab yetamiz. Mana buni link holatiga keltiramiz. Hop, href shart mana shunda. Hamma href'larimiz bizga kerak yo'q. Hamda bunu biz now link holatiga keltiramiz. Ya'ni bularimiz now link bo'ladi. Now link. Hamda mana bu joyda hop, pastga tushadigan bo'lsak, bizda bitta muammo bor. Ikkinchi qismi qolib ketgan, ya'ni to'g'ri bo'lmagan. Hamda href'imizni kerak yo'q bizga. Chunki bu yerda to degan o'zimizni hop reaktimizda shunday narsa bor. Hozircha home yo'talgan qilib turaylik. Hop, mana bizda hozir muammo bor. Sabab bizda bu yoqda index.js'imizga adashmasam index.js'imizga browser router'imiz ulab olishimiz kerak. Browser router'imiz. Ya'ni bu o'zi reaktor router'domniki. Bu boshida reaktor router'domni ustanovka ham qilib olganmiz. Mana chiqdi. Ya'ni hozir yangilangani yo'q. Mana bu joyda ham ko'rsalaring, panjara yo boshqa belgi chiqqani yo'q. React ham qulaylik tomoni shuku, ya'ni boshqa joyga o'tsa boshqa narsa bo'lmasligi. Xo'p, bizda vaqt juda ham uzayib ketmoqda. Shuning uchun buni hozircha to'xtatib, ikkinchi qismida chiqarib ko'ramiz. Videoni qolgan davomini ikkinchi qismida qilamiz. Hammaga rahmat. YouTube kanalimizga propiska bosib qo'yasizlar. Qanaqadir muammo bo'ladigan